Oxunjon, hamma ham, hamma qo'shiqchi ham birdaniga qo'shiqchi bo'lib ketavermaydi. Unga nimadir turtki bo'ladi, kimdir sababchi bo'ladi yoki kimnidir qo'shiqlariga ergashib mana shu sahnaga chiqadi. Sizda bu holat qanday kechgan? Mana o'sha yoshlik paytlarimizda shu onam judayam ustoz san'atkorlar televizorlarda chiqqanlarini ko'rib judayam bir havas qilgan ekanlar. O'g'lim shu qo'shiqchi bo'lsa, xalqimizga xizmat qilsa, yaxshi qo'shiqchi bo'lsa deb orzu qilgan ekanlar. Bir tomoni mana o'sha yoshligimdan ko'p turtki bo'lgan onam sababchi bo'lganlar. Shu qo'shiqchi bo'lishimga muzika maktablarga berib, rubob olib berib, keyin qolaversa o'sha paytlarda haqiqatdan ham o'zimiz darrovda o'zimizni qo'shiqlarimiz bo'lmagan, ustoz san'atkorlarni qo'shiqlarini radiodan, televizordan, magnitofonlardan eshitib, o'rganib, maktablarda, o'sha maktabimizda ansambllarida, qolaversa keyin maktabni bitirib o'zimizni rayonimizni ansamblida, institutni bitirganimizda u yerda ustozlardan ko'p ta'limlar olganmiz. Ular sababchi bo'lgan, muzika maktabidagi o'qituvchilarimiz sababchi bo'lgan. Keyin unda filarmoniya degan bo'lardi. O'sha filarmoniyada ishlab yurib, katta haqiqiy sahnalarga chiqib, o'sha maktabni bitirilgandan keyin o'zimizni keyin birinchi qo'shiqlarimiz o'sha "Seni izlab nasibam", "Sinfdosh qizim", "O'zbekistonim" degan qo'shiqlarimiz o'shanda birinchi o'zimizni ijodlar boshlangan. Mana Xudoga shukur, mandan ham ko'ra shu onamni orzusi bo'lgan. O'sha paytlarda baribir maktabni bitirib qo'shiqchi bo'lganingizdan keyin o'zbek xalqimizni to'ylari bor. U yerga, bu yerga to'ylarga chaqirib bizni olib ketishsa xizmat qildirish uchun onam xafa bo'lardilar. "Man seni to'yda aytadigan ashulachi bo'lgin demoqchi emas edim. Televizorlarda chiqadigan katta artist bo'lgin deb o'ylardim", deb xafa bo'lishardi. Mana Xudoga shukur, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist degan unvon berildi. Mandan ham ko'ra onam judayam ko'p xursand bo'ldilar, ko'p duo qildilar. Haqiqatda shu onamizni hayotlilarida orzulari amalga oshganidan o'zim ham juda xursand bo'ldim. Bir kun qazosi yetib, asl haqiqat sari ruhi ko'klarga uchganida samolardan turib yulduz misol yuraklarga umid baxsh etar ekan. Sevib qoldim bir go'zalni, kimligini aytmayman. Shubha qilsa ham yigitlar, kimligini aytmayman. Bu dunyoda go'zallar ko'p, go'zallardan o'zarlar ko'p. Go'zalroqdir tanlaganim, kimligini aytmayman. Shaddod qizlari surab qolar, kimligini aytmayman. Onajonim tirgab qolar, kimligini aytmayman. Yulduzlarga, quyoshga ham, tog'u toshdek bardoshga ham, kuni bitgan bir loshga ham kimligini aytmayman. Kimligini aytmayman. Kimligini aytmayman.